Gruppadaglar mayda bitta Farg'onaga ketayotganda, Farg'onadan kelayotganda trassa degan joyda bittasini 30 ming so'mdan qalmoq solib, ushlagan balig'i tekinmi? Hammasi tekin. O'ziga bir qop Ushlab olgan tekin ekan. Bir qop ishlasan odam tekin. Kirish bitta qalmoqqa 30 ming ekan. Qachon tashlagan baliqni? Ertalab 8:30. Nech kilo tashlaydi? 120 kilo. 120 kilo. Kamida 1 kilodan bo'lganda 100 ta bo'ladimi? Bunaqa 1 kilo, 1,5 kilo, bir 90 ta, 80 ta baliq tushadi. 80 talar borda. Hammasini ushlab yuboryapsizlarmi kechgacha? Yo'q, qolib ketyapti. Kechagi ham bor. Kechagi ham Kechagi ham bor, ha? 500 kilo bor. Baxtiyor akangizmi?